جانوار نمه بو نمه سنسن دیگه همه شو بازن مزکو بولد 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 ایچی تا مانگه قبای سیزم درو را ده لیکن اکه ستراس مانه هل تو گمم خورمت لابون از لوزی لبیت اعتبار بری لده ای که دانه چشه باره السلام علیکم خورمتلی عزیز بازار شمالنی که زاده چو آبونه سلید سیزلر بلن بازار شمال 2021 یل 21 یل هفته کنیگه خورمتلی آبونه سلید یک شنبه منزلمز فرغانه ولایت قوتو منه قوانه استقلال محله سدن اکی باش سیگرمز بار خورمتلی آبونه سلید بالر نوان سدن سنخ دستن باسن دیگن لرگه یاش یاش بودن باسن اکی حاصل زور باسن دیگن لرگه اکی باش سیگرمز بار برچه معلوماتن یورش دروشن سوالی سلامت سلیگنه دوالت سال الله قدر قیانت کورسات دو تامس ویدیو دام زوالش میشه رای لقلا معلومات لند بیاره دو تامس ویدیو لامز یا خسته بیته دن لایک دو باس کمی اینترنت فکر ملاقات زلاین خالد رو راسته کلان لامز یه میخم الله بونه بولش تو نیت میم از لامز فرقانه ولایت قوت من قوان استقلال محل است نه هوش دولت باه ارزان چه کم زخون دان دامز دولت اگه هر میان اند اگه چرچه میس سلام علیکم علیکم السلام چاروش خواز در یوتیوب خواز در یه نخ دو حال است بر بر دن ترالی یوش دن تکار اندی ودم من یوش دن تکار ارزان چیست میکه دو حال است اوز یه قرب نر خیت لورا که یه حالاتی یه قربه اگه خویی اپ سات لیاب یه بیو وقت یه زیر اگه یه نه شده خویی سات دیز میچوست نی کامنتاریز رو خودم بلمیم ابر یلی تا کامنتاری او یه مسافر بر خرسان کیست از رحمت دادی تو ده بولر کنن من ارزان نر خواهیم چکار سیم این سوپ زاره برای گذب شخص هم او کشته ملاد هست که بزگه شونه که ارزان چی یه صفت نیمالا چکار اوریه که لحک قبون اجلا از لحکی باش تختت مزن بز مهنتن تختت با گپ یا دا حالا سه یه ما اچ ما سالا او سوپ تیب زور ها سورشت حاجت یا Hurmatli obunachilar, sizlarni kutmagan holatda chiroyli video roligimizni boshlaymiz. Jonivorlar bir-biridan go'zal sifatligi. Hurmatli obunachilar, sizlarga yoshidan, bolasi novosidan so'raganlarga, xo'jali bob. Omma molni sifati katta molni sifati ekan-u, davlatiga yomon sirg'a demoq ekan-a? Sirg'a deydi. Yo'q, birinchi bolasan, Jambek. Birinchi bolasi. Ha. O'qiyalan o'qisdi. Ha. Hosilni qaraymindi, aka. Bola novos. Bolasi novos. Bolasan zarbi. Qancha maqtasa arzidim. Bolasi mehribonligini qarang aka. Ey gap yo'q inshaalloh. Ko'p turing, kuryang ko'rsataman. Oqiyalan oqtida. Oqiyalan. Ay, ikki dona tishi bor ekan. Gap yo'q. Aka, sog'inlari yo'q. Nech kunlik bolasi? Bolasi bugun 4 kunlik, 8 ta, 9 ta sog'ayapsan-da. O'zidan ajrab qoldimi? Endi ajrayapti. Aha. Sog'arayapti. Bo'sh qo'y. Valla bu kaçak hürmetli abunasılar 8'te 9'te su sağlı yaptı. Yemek içim ağaya cevap verirlerdi. Şivet'te çırayla sırga değilsin olamadın yerler. Eki cevap üstleri satıydı. Hangi bomba kalı bir tane arttı etken. 15 yarım kendim. Bariz ya şükür. Hürmetli abunasılar 15 yarım. Etken cevaplarına vadi böyle destek yakı verirdi. Bütün Özbekistan böyle keleşeli yanlat takı verirdi. Sağlı çırayla kalı videonu ağırı geçek veriyle. 15 yarım ilgen nark bob like bob gap boyan basa bir tane like de bu gümürletip yasalar. Eki. Sog'man berasizmi chiroyli qilib? Sog'ib hamma yo'g'ini ko'rsatib beraman. Yapiyo, shuni arzonchi, yaxshi, yoshidan chiqaroqing aka. Pichketdi biz o'zimizda tug'ilgan sanjar. Ana buni berib qo'ymabdi aka bolani, molni jussatsiga qarayinda. Xohlasa olgan odam hozirda qaraydigan mol sanjarbek. Yapiyo, qaytaring orqaga. Hurmatli obunachilar, molni katta ko'rmanglar. Xo'jali bob, puli bob. Oma gapni ochiq puliga yarasha. Puliga arziydi, ikki martalar arziydi. Ishi ham zo'r sanjarbek. Yapiyo. Kelinlari ham shunaqa yumshoq. Ishqozlarning davlat akamizga aloqaga chiqib ko'rasizlar, musofirdagi akalarimizga Telegram, WhatsApp bor. Sog'oman chiroyli qilib ko'rsatamiz endi. Hurmatli obunachilar, ikkinchi sigirimiz, buni bolasi nima aka? Bu ham novos. Ammo mol ancha yirikroq ekan, nari molga qaraganda. Bolasi 7 kun 8 kunlik bo'lib qoldi. 7-8 kunlik bolasi, bolasi novos. Aka sutini ichdi buni. Suti 11 ta sog'ayapti, hozir faqriga tushayotgan. Umr letdi. Jo'g'izdan ajrab molan sutga kirib qopdi-da. Sutga kirib qopdi. Yemoq ichmoq sog'lig'i. Hamma yo'g'iz. Zo'r-a? Gapiyo. Puli necha pul aka buni? Puli 17 million chamasi bor. Dastavkasi bor. Dastavkasi vodi bo'ylab, bosib to'xtat. Mana Samarqandgacha qilib beramiz. To'xtat turing. Tutamlari Adenna generasiya shop udobni sog'yadi xon. Originali. Yumshoqmi aka? Originali. E, o'sha e bola sip emas. Originali, qandaymi? Shu siz yeb ketyapti-ku, ha? Sog'inmay o'g'izu. Sog'ib ko'rsatamiz. 17 million kam bor. Sog'lig'i ustib tepishga javob berasiz. Mana o'g'izu sanga. Javob beringlar. Ha. Bu ham o'zingiz qo'lingizda tuqqanmi? O'zimizning qo'lda tuqqan. Yaxshi. 17 million yaxshi, kami bor.
Yana vodiy bo'ylab dast statiyasi bor. Hurmatli obunachilar, tur joyda, haddiy-haddiy. Qiziqqan ishqibozlaring bo'lsa, akamizga aloqaga chiqaverasizlar. Yaxshi variant. Pulini ham menimcha qimmat qo'ymadi. O'zingizlar baho berib, kommentariyada fikrlaringizni qoldiraverasizlar. Videodan uzoqlashmay chiroyli qilib sog'inlarni ham ko'rsatib beramiz. Hurmatli obunachilar, sigirlarimizni joy-joyiga yopib kirdik. Endi iyitib sog'inlarini ko'rib o'tamiz. Jonivor bir-biridan chiroyli yaxshi sigirlar ekan. Yapıyor. Sağolun sağolun. Şuvaları küçülüyor ya da Allah'ta ya. Şuvaları hemen uzun. Bu da yuval sanca. Sağolun. İyi gidi, iyi gidi. Videonu ölüyemiz. Sen? Simada. Yapıyor. Yaman yuvaşa gene. Kayıt türüp kesizem aşk yeme yaptın. Yok. Hurmatli obunachilar, qiziqqan ishqibozlarimiz aloqaga chiqaverasizlar, va to'g'ralar ham kiritilgan. Ishlarim peshinalarga sabab bo'lyapti. Sog'ib bo'lganda yana ulab ko'rsatamiz. Jonivor e. Nima bu? Nimasansan degani shu o'zi. Mazaku. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Ikki tomonga. Qo'yib qo'ysiz ham turaveradi. Lekin aka, sutur osmoni hali tugamadi. Hurmatli obunachilar, o'zingizlar bitta e'tibor beringlar-da. Yapıyor. Qarang, qanday? Yo'qdi, qarang. Qarang. Sapsariq suv ya. Demlar, netsi yo, 7 litr lebaqirdanda. Zo'r. Davlatdagi qo'qlab sog'ildi degani to'rosini bitta tortib bering, mana shimol, lekin qo'yib tortingda. Mana, yana suti bor. Beringlarni ham to'g'ri. Bolasiga ham qolsin deyapman, senga. Nega? Maladesa aka. Ishqora. Ishqozlarning aloqaga chiqarasida jonivor ko'shani turibdi. Mana u mama qiz yeyish bilan ovora ekan, bu jonivor. Magizmonni ham ko'rsatib qo'ymaysizmi? Aloqaga chiqarasida jonivorlar bir-biridan go'zal sifatli ekan. Buni ham yetib ko'rsatamiz. Buni ham bolasini olsa? Olib o'ting. Shvetcha ekan bolasi. Sirg'ada ham ola ekan jonivor. Kim olsa ham mazza qilib ola. Hurmatli obunachilar, buni ham sog'yapti jonivorni. Bu ham o'ziga yarasha chiroyli, hosili ham zo'r, ammo mol sifati zo'r ekan. Buni ham sog'ib bo'lganda chiroyli qilib videoni ulab ko'rsatamiz. Hurmatli obunachilar, ikkinchi sigirimizni ham tugatdik, jonivor ko'shani turibdi. Ammo sutni jasadga qaraganda yaxshi berdi. Sakkizta, to'qqizta beryapti, sanga hali Osmana xafi ham ketyapti. Kimo bittasi qoldi mana hamma bolasi. Hammasi ham bo'lsa mashin. To'g'risi mana. Yuvosh behijorat. Mana shuni siqopdi o'z dingini. Mana sutlar. O'zini ko'nsinsa to'g'ri. Hamma zabiyadi. Javor ekan xaplari lekin. Mana. Ishqibozlaring, davlat akamiz aloqaga chiqaverasizlar. Videolarimiz oxirigacha erinmasdan ko'rib kelganlardan Alloh rozi bo'lsin. Like bosgan qo'llaring dard ko'rmasin. Hammani hammasini Alloh chorvasiga baraka bersin. Barcha bizni obunachilarimiz hamisha poddeshkada bo'lib, bittadan like bosib, qo'llab-quvvatlab, kommentariyada gazini bosib o'l bo'ladi tursanglar, biz mehnatda charchamaymiz. Davlat aka, sizga ham rahmat. Sizga ham rahmat, Sanjarbek. Obunachilar, xudo xolasi yaqqan bo'lsa, like bosaveringlar. Rahmat. Sizga mehnatdan to'xtatmang. Rahmat. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, o'zingizlarni ehtiyot qiling.